Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qarg'a, chayon, ilon, it kabi hayvonlarni agar insonlarga aniq zarari ma'lum bo'lsa o'ldirishni buyurganlar. Zarari tegmasa o'ldirilmaydi. Inshaalloh merhaba shefda ham qilamiz. Alloh nasib qilsa. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Agar kredit pul olib ustiga pul qo'shib berishlik bo'lsa ribo bo'ladi. Agar pulni ustiga pul qo'shib berish bo'lmasa ribo bo'lmaydi. Hanafiy mazhabida namozga kirishish paytidagi raful yadayn hadislari amal qilinadi, lekin rukunlar orasidagi qo'l ko'tarishlik nasx, ya'ni amaldan qoldirilgan. Va alaykum assalom rahmatulloh. Onangizni bid'at narsalardan qaytarishda ularga nisbatan jerkish kabi muomalalarni qilmang. Va alaykum assalom rahmatulloh. Sajdai sahvda ikkala tarafga salom berish masalasi ham, bir tarafga salom berish masalasi ham bor. Afzali bir tarafga salom berish. Charchagan bo'lsa kerak. Mahmud Abdulmo'min shariat ilmlari borasida savodsiz odam, Qur'on o'qishini ham yaxshi bilmaydigan, islomning ma'lumotlaridan ancha uzoq hizbiy odam, uning gaplarini eshitmaslik kerak. Naqdga tovar sotib olib, keyin uni qimmatroq narxga, nasiyaga sotishlik joiz. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Kalyan harom, sigaret harom bo'lganidek, sigaretning zararidan ko'ra kalyanning zarari og'irroq ekanligi isbotlangan. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Shom namozi 6:30 da qazo bo'lmaydi. Shom namozining qazosi xufton namozi kirishi bilan bo'ladi. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي